Assalomu alaykum, uzrayb yangiliklari. Bugun bizda yangiliklarimiz. Shaka yana istoriya qilib joylab qo'ydi Instagram tarmog'iga. Samandar Hamroqulovni gapirgan gaplari, eski intervyularini olib. Va massadan farzandli bo'ldi. Shu haqida obzor qilib o'tamiz. Qani ketdik. Kanalga podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Katta foyda olish vaqti keldi. G'olib komandalarni oldindan toping va katta foyda qiling. Omadsiz hisobni o'chirib tashlang va qaytadan bizning silka orqali ro'yxatdan o'ting va 2 million so'm bonusga ega bo'ling. Omad silkasi opsiyada bo'ladi, o'z omadingizni sinab ko'ring. Birinchi qisqa yangiligimiz massa haqida juda ko'p kishi so'ragan edi. Massa farzandli bo'ldi. Umr bilan bergan bo'lsin. Biz uzrayb yangiliklari nomidan massani tabriklab qo'yamiz. Tabriklar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Ijod taraflama o'ylab qarasak, massa dalnishi yana ijod qiladimi yo'qmi? U haqida biz polnisti to'liq ma'lumotga ega emasmiz. Menimcha ijod qilsa kerak deb o'ylayman. Siz nima deb o'ylaysiz? Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Keyingi yangiligimiz Shaka bilan Samandar Hamroqulov o'rtasidagi muammo hali ham tugagani yo'q. Shaka yana dalshi Instagramga intervyularini qo'yapti, eski intervyularini va shu yerda uzrayb haqida gapirgan Shakani gapirgan videolarini qo'yib bormoqda. Nima bo'lib tugashini hali hech kim bilmaydi. Kommentariyada nima deb o'ylaysiz? Samandar Hamroqulov to'g'ri gapda aytganmi yoki noto'g'ri gapda aytganmi? Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring va videoni tomosha qilishingiz mumkin. Lahza-lahza chiqdim-u, bo'ldim yo'lida intizor keldi jon og'zimga-yu, ul sho'xi batxo kelmadi deganda jon og'zida turganmi Navoiyni degan savol berdim. Yo'q dedi. Nimaga bunaqa yozyapti dedim. Bu o'xshatish dedi. Nima farqi bor bo'lmasa dedi. Menda ham o'xshatish bo'lyapti-yu. Kanani o'ldiryapti-da xullas-da. Kanadan majoziy ma'noli qo'shib-da bu. Bu muammolarga bag'ishlangan qo'shiq ekan aslida. To'g'ri? Ha. Ya'ni har xil muammolar. Ya'ni har xil jamiyatdagi har xil holatlarda bu kishim kanaga o'xshatganlar. Misol uchun sutxo'rlik, korrupsiya, unaqa. Siz aslida balki hozir hazirga hajviya qilib gapirdingiz hozir. Buni tagida bir majoziy bir qanaqadir bir falsafaga o'tib ketdingiz-da siz. Aslida bu yerda umuman unaqa falsafa yo'q. Ma'no mantiq faqat mana ko'ryapsizmi? Mana buni muxlislar. Keyin haligi nima Farhod akam aytdilarki, qalay dedilar. Mot qildi-ku o'zida. Lahza-lahza chiqdim-u, bo'ldim yo'lida intizor keldi jon og'zimga-yu, ul sho'xi batxo kelmadi deganda jon og'zida turganmi Navoiyni degan savol berdim. Yo'q dedi. Nimaga bunaqa yozyapti dedim. Bu o'xshatish dedi. Nima farqi bor bo'lmasa dedim. Menda ham o'xshatish bo'lyapti-yu. Kanani o'ldiryapti-da xullas-da. Kanadan majoziy ma'noli qo'shib-da bu. Bu muammolarga bag'ishlangan qo'shiq ekan aslida. To'g'ri? Ha. Ya'ni har xil muammolar. Ya'ni har xil jamiyatdagi har xil holatlarda bu kishim kanaga o'xshatganlar. Misol uchun sutxo'rlik, korrupsiya, unaqa. Siz aslida balki hozir hazirga hajviya qilib gapirdingiz hozir. Buni tagida bir majoziy bir qanaqadir bir falsafaga o'tib ketdingiz-da siz. Aslida bu yerda umuman unaqa falsafa yo'q. Ma'no mantiq faqat mana ko'ryapsizmi? Mana buni muxlislar. Keyin haligi nima Farhod akam aytdilarki, qalay dedilar. Mot qildi-ku o'zida.